Tushda egov ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirning aytishicha, tushda egovi borligini va u bilan zangni ketkazayotganini ko'rsa, mushkul ishlari yengil bo'lishiga dalildir. Xususan, temir o'ziniki ekanini bilsa. Agar tushda toza va silliq temirni biror narsaga urayotganini ko'rsa, zarar va ziyon yetkazadigan bir ish qilishiga dalildir. Ba'zi ta'birchilarning aytishicha, tushdagi egov yumshoq va muloyim so'zdir. Tushida egovi singanini yoki yo'qolganini ko'rsa, biror ish qilishi va bu ish uning qo'li bilan islohga kelishmasligiga dalildir. Mag'ribiyning aytishicha, tushida uydagi asboblarni egov bilan tozalayotganini ko'rsa, undan biror narsa uy xodimiga yetishiga yoki uning xodimi u tufayli mashg'ulotdan ozod bo'lishiga dalildir. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.